Qarz bermay men o'lay ekanda, qachon ko'karaman bunaqada? Qo'l bilan berib, oyoq bilan olish ekanda, a? Ruslan? Ha, Ruslan? Assalomu alaykum, okajon. To'g'ri, uyga kelib nima baqirasiz? Tinchlikmi? Voy ona qizim, Ruslan qani? Aa, pochchammi? Ruslan? Ha, Ruslan? Bonu, eshik jirillayapti. Agar sochi kal o'rtog'im keladi, Nodir. Kelsa meni yo'q deb bor, tushundingmi? Tushundim, pochcha. Pochcham yo'q edi, aka, uyda. Iye, mana mashinasi turibdi-yu. E, тапочка si ham turibdi, ana uni pochchangni chaqir baqa. Okajon, to'g'risini aytaymi? Bu yoqqa keling-da. Aka, erkaksiz a? Erkakman, erkakman. Erkak bo'lsangiz, erkakcha gaplashamiz. Voy onasini emsin. Hayotimda birinchi marta erkakcha gaplashishim. Qani? Aka, Aka. sizga bitta shartim bor, xafa bo'lmaysizmi? Qanaqa shart ekan? Barbekyue burgerni olib bersangiz, Aha. pochchamni точно lokatsiyasini tashlayman. Bo'ldi, barbekyuni как раз доставка si ham bor. Kelyapti уже. Ketdim, alo kal. Pochcha, me'mor uzra barbekyue burger sizdan ustunlik qildi. Uzra. Ha, onasini emsin. Arzimagan 1 million pulni ham so'raydimi o'rtoq degan? Ruslan! Ruslan qani kun a? Voy Esmeralda deb qolyapman, ko'zim ko'rmay qolyapti. Ruslan, akam bunday qilib turingchi, Ruslan ko'rmadingizmi? Ya, Qarz qoqaman. Va 1 million olganingga 1,5 oy bo'lyapti. 3 million расход qildim mana shu qarzlab ketgani. Va telefon xoramini ko'targin. Alo, oshna, chichib qo'ydim. Ha, bitdan keyin telefon qilaman demaysanmi? Va endi chiqmoqchi edi. Chiqma. Chiqmading, 300 ming qarzing to'lanib qoldi. Yana ikki marta uyingga kelaman. Chiqmasang 1 milliondan qutulasan. O'rtoq, ko'rmayapsanmi? Sharoitim yo'q-ku. Voy, seni sharoiting yo'q oshna. Buni nima? Hali ham qora jentrada yuribsan sharoiting yo'qligi uchun. Buni dachangni kalta uchastkangda bilaman. Voy, sharoiting yo'qligidan 16 Pro Max. Sharoiting bo'lganda 22 mi, 52 mi tutarding. O'sha xoram 1 millionni bermas ekansan, 10 ta jangni teshib. Menga xatma. Do'killatib qolma xatma. Teskari duo qilaman. Mana shu 1 million puling 10 million bo'lib teshib chiqsin. Amin, Allohu akbar. Seni men odam qilmasam, it odam qilmaydi. Big'illatib qo'yaman. Qachon 1 millionni berasan, kalting bilan telefoningni olasan. Bo'lmasa, mo'g'ni olasan. Okajon, ketiringlar, a? Pochchajon, chichib qo'ydim. Na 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 na, ho na.